Assalamu alaykum savoqdoshlar. Hozir biz sarf darsimizning 10-darsini o'qiymiz. Biz ilgirki soatlik darsimizda lozim fe'l va mutaaddi fe'l haqida so'zlagan edik. Biz bugungi darsimizda mutasarrif fe'lning 4-taqsimoti bo'lgan mujarrad fe'l va mazid fe'l haqida so'zlaymiz. Mujarrad fe'l va mazid fe'l degan nima deganda, old bilan biz qisqacha bir tushunib o'tsak, mujarrad fe'l deganimiz harflarning hammasi asli fe'l degan bo'ladi. Mazid fe'l deganimiz shu, asli harflarga bir yoki undan ortiq harf ortiq bo'lgan, ya'ni uning tarkibida asli harfidan boshqa harflarmi bo'lgan fe'llarni ko'rsatadi. Mana bu mazid fe'l. Unda bo'lsa biz darsimizni boshlaymiz. Bismillahirrohmanirrohim. At-taqsimur rabi' lil fi'l. Fe'lning 4-taqsimoti. Yanqasimul fi'l ila mujarrad va mazid. Fe'l mujarrad va mazid deb ikki qismga bo'linadi. Mujarrad va mazid deb ikki qismga bo'linadi. Mujarrad degan nima deganda, fal mujarrad ma kanat jami'a hurufihi asliya. Mujarrad deganimiz uning harflarining hammasi asli bo'lgani, asli harf bo'lgani. La yasqutu harfun minha fi tasarifil kalima bighayri illa. Uningdan bir harf so'zni turlashda illatsiz tushib ketmaydi. Ya'ni biz mujarrad fe'l deganni tarkibidagi harflarning hammasi asli harf bo'lgani dedik. Unda bo'lsa bu harfning asli harf ekanligini qanday bilamiz deganda, bir so'z turilish jarayonida kesal harf bo'lib qolsa, buning sirtida kesal harf bo'lmagandan boshqa har qanday harf so'zning tarkibidagi turilish jarayonida tushib qolmagan harflarni biz nima deymiz? Buni biz asli harf deymiz. Ammo asli harf kesal bo'lib qolsa, bu kesallar ba'zi tushib qoladi, ba'zida boshqa bir harf olmachilik ahvollar bor. Kesal harf bo'lmagan ahvol ostida turilish jarayonida tushib qolmagan harfni biz nima deymiz? Asli harf deymiz. Shuning uchun deydi, la yasqutu harfun minha fi tasarifil kalima bighayri illa. Tushib ketmaydi o asli harflardan bir harf so'zni turlashda bighayri illa, illatdan boshqa, ya'ni harf illatdan boshqa bo'lgan so'zni turlashda tushib ketmaydi. Asli harf degan. Har xil shakllarda hammasi tushib bo'ladi. Masalan, zahaba desak, bu zahaba degan fe'lning asli harfi qaysi? Zahaba. Bu ismi fa'ilda tushib ketmaydi. Ismi maf'ul, ismi makan har xil turishda bu asli harf tushib ketmaydi. Mazid fe'l deganda, mazid fe'l deganimiz mazida fihi harfun aw akthar ala hurufihi al-asliya. Mazid deganimiz uningga bir yoki ko'proq harf uning asli harflariga ortiq bo'lib qolgani. Mazid deganimiz uningda bir yoki ortiqroq asli harflariga qanday bo'lgani ortiq ziyoda bo'lib qolgani. Wal mazidu qisman, mazid ikki qism bo'ladi. Sulasi va rubai. Sulasi va rubai. Mazid bu ikki qism bo'ladi. Yani mazidu sulasi ve mazidu rubai. Yani meyli mazid olsun, meyli mujarrad olsun. 3 harflik mujarrad fiil, 4 harflik mujarrad fiil. 5 harflik, 3 harflik ortiq fiil, 4 harflik ortiq fiil deb jami 4 qismga bo'linadi. Sulasi mujarrad, rubai mujarrad. Rubai mazid, sulasi mazid deb. Mushu bo'yicha 4 qismga bo'linadi. Mujarrad 2 qismga, sulasi rubai, mazid 2 qismga, sulasi rubai. Unda olsa mana bu fe'lninki bablarının hammasi mushu sulasi mujarrad, rubai mujarrad. Sulasi mazid, rubai mazidlarning ichidan chiqadi. Biz mushu bo'yicha fe'lninki bablari bilan, o'lchamlari bilan turishib chiqamiz. Sulasi mujarrad fe'lning bablari, o'lchamlari qaysi, mizonlari qaysi deganda, amma sulasiyul mujarrad, amma sulasi mujarrad باعتبار الماضي مع المضارع له 6 أبواب. ماضي ومضارع اعتبار قاب turib qancha bab? 6 bab. Sulasi mujarrad qancha bab? 6 bab. Biz bular bilan tuanda tafsil to'xtalamiz. Biz yuqorqi mazmunni iqtisomlasak, fe'l mujarrad va mazid deb ikki turga bo'linadi. Mujarrad deganimiz, ya'ni fi'l mujarrad deganimiz sulasi bo'ladi. Kataba, zahaba, daraba deganga o'xshagan. Va rubai bo'ladi. Dahraja, vasvasa, zalzala. Bularning tarkibida qancha harf bor? 4 harf bor.
Yani sulasi degan 3 harflik, rubai degan 4 harflik. Bu sulasi mujarrad degan 3 harflik, bu 3 harfning hammasi asli. Mujarrad rubai deganimiz yoki rubai mujarrad deganimiz 4 harflik, bu 4 harfning hammasi asli. Mazidjo fi'l mazid deganimiz sulasi mazid bir harf, ya'ni bir harf bilan ortiq bo'lgan sulasi mazid shahada, akhraja, fahama deganga o'xshagan. Bu yerda shahadada alif ortiq, akhrajada hamza ortiq, fahamada bir harf takror kelgan. 2 harf ortiq sulasi mazid, ya'ni 3 harfga ortiq bildigan gap, yo bir harf ortiq bo'ladi, yuqoridagi shahada, akhraja deganga o'xshagan, yoki 2 harf ortiq bo'ladi, xuddi inkasara, taqatala, ihmarra deganga o'xshagan, yoki 3 harf ortiq bo'ladi, xuddi istakhraja, i'shawshaba deganga o'xshagan. Endi rubai mazid desa, rubai mazid deganimiz asli 4 harfga nima bo'lgani bir harf ortiq bo'lgani. Tadahraja. Dahraja asli. Buningga bir qanday bo'lgan ortiq bo'lgan. Itma'anna deganga o'xshagan. Demak, bu asli 4 harfga qanday bo'lgani harf ortiq bo'lgani, bir harf qanday bo'lgani ortiq bo'lgani. Mana yuqorqi mazmunning xulosasi shu. Unda bo'lsa biz bir gapni qildik. Sulasi mujarrad, rubai mujarrad. Sulasi mazid, rubai mazid fe'lning boblari mushu 4 qismdan chiqadi dedik. Oldi bilan biz sulasi mujarrad qancha bob dedik? 6 bob dedik. Endi biz bular bilan tafsilga turishib chiqamiz. I'lam an abwab at-tasrif 35 baban. Bilib qo'y, ya'ni biling tasrifning boblari 35 bob. Ya'ni fe'l turlashningki, ya'ni fe'lningki o'lchamlarininki, tasrifning o'lchamlarininki bobi, ya'ni o'lchimi 35 xil o'lchamda bo'ladi. Bu 35 ning 6si sulasi mujarrad uchun. 6si sulasi mujarrad. Masalan, birinchi bob al-babul awwal fa'ala yaf'ulu bobi. Xuddi nimaga o'xshash? Kataba yaktubu, qatala yaqtulu, qa'ada yaqudu deganga o'xshagan. Demak, buningda mazida ayning barobaridagi harfi zvar o'qigan, mudari'da ayning barobaridagi harfi qanday qilgan, pash o'qilgan fe'llarning hammasi mushu fa'ala yaf'ulu o'lchamda deymiz. Mavzunuhu, ya'ni uni o'lchaydigan, uning o'lchamiga tushadigan fe'llar qaysi desa, nasara yansuru, qa'ada yaq'udu, akhadha ya'khudhu, bara'a yabru'u, qala yaqulu, g'aza yaghzu, marra yamurru deganga o'xshagan mush fe'llarning hammasi fa'ala yaf'ulu babidagi fe'llar deymiz. Chunki buningki mudari'da ayni qanday qilgan, pash qilgan. Birinchi bob, sulasi mujarradningki birinchi bobi. Demak, asli 3 harflik bo'lgan fe'lningki, uningga bir harf ortiq kelmagan asli 3 harflik fe'lningki ayni mazida zvar qilgan, mudari'da pash qilgan bo'lsa, fa'ala yaf'ulu babi uchun solamiz. Uning alomati men hozir degandek ayyakuna ayna fi'lihi maftuhan fil madi. Uning mazida ayni fe'lining ayni zvar qilgan bo'ladi, mudari'da pash qilgan bo'ladi. Endi u nimaga quriladi? Ya'ni uning ma'nosi lozim bo'lamdi, mutaaddi, o'timlik bo'lamdi deganda va bina'uhu lit-ta'addiyati g'aliban. Uning qurilishi ko'pincha allodan mutaaddi bo'ladi. Ya'ni fa'ala yaf'ulu babida kelgan sulasi mujarrad fe'llarningki ko'pinchisi mutaaddi bo'ladi. Masalan, nasara yansuru degan fe'l mutaaddi, nasara zaydun amran. Zayd amrga qanday qildi? Yordam qildi. Buningda maf'ulni kelmasak jumlaning ma'nosi to'liq bo'lmaydi. Demak, bu o'zining ma'nosini to'liq ifodalash nimaga ehtiyojliq bo'ladi? Maf'ulun bihiga ehtiyojliq bo'ladi. O'zining ma'nosini to'liq ifodalashda maf'ulun bihiga ehtiyojliq bo'lgan fe'l nima deymiz? Mutaaddi fe'l deymiz. Endi ba'zida bir qism ahvollarda bu fa'ala yaf'ulu babida kelgan fe'llarni lozimcha bo'lib qoladi. Masalan, kharaja yakhruju, kharaja yakhruju. Demak, buni mazida ayni zvar qilgan, muzari'da ayni pash qilgan. Ammo bu lozim fe'l. Kharaja zaydun, zayd chiqdi. Bunda maf'ul qanday bo'lmaydi, ehtiyojliq bo'lmaydi. Demak, ko'pincha allohda mutaaddi, oz ahvollarda nima bo'ladi? Lozim bo'ladi. Mana bu birinchi bob, fa'ala yaf'ulu. Ikkinchi bob, sulasi mujarradning ikkinchi bobi fa'ala yaf'ilu bobi. Ya'ni mazida ayni zvar qilgan, mudari'da ayni zir qilgan sulasi mujarrad 3 harflik fe'lni biz mush o'lchamda deymiz. Masalan, mavzunuhu uni o'lchaydigan fe'llar masalan daraba yadribu,
jalasa yajlisu, va'ada ya'idu, ba'a yabi'u. Ba'ni asl ismida baya'a yabi'u. Yani yaf'ilu ölçemde. Rama yarmi, yani ramaya yarmiyu aslisi. Asli ölçem boyunca ölçemiz ha. Asliga qaytirib deb ölçemiz. Vaqa yaqi, tawa yatwi, farra yafirru. Mudaafını yishib ölçemiz, yishib turib. Yani vaqa yaqi, vaqaya yaqiyu, tawa yatwi, tawaya yatwiyu hammasi mudari'da ayni qada qilgan, zir qilgan. Mazida ayni zir qilgan. Deydi ve alamatuhu, onun alameti en yekuna ayni fi'lihi meftuhan fil madi. Mazida onun fiilinin ayni, yani ayının beraberlik harfi zir qilgan ve mudari'tinin buludu zir qilgan buludu. Xuddi jalasa yajlisu, va'ada ya'idu deganga o'xshagan. Va'ada yau'idu shundoq aslisi. Biz asliga qaytirib turib, uning o'lchamiga solamiz. Demak, ikkinchi bab, ya'ni ikkinchi o'lcham fa'ala yaf'ilu o'lchami. Endi buning qurilishi nimaga quriladi? Ya mutaaddi bo'lamdi yoki lozim bo'lamdi deganda, bu ko'pincha hollarda mutaaddi bo'ladi. Masalan, daraba yadribu desak, bu fa'ala yaf'ilu o'lchamda bu mutaaddi. Bu ba'zi ahvollarda lozim bo'lib qoldi. Masalan, jalasa bu lozim fiil, jalasa yajlisu fa'ala yaf'ilu o'lchamida. Demak, ba'zi ahvollarda bo'ladi, lozim bo'ldi. Ammo ko'pincha ahvollarda mutaaddi bo'ladi. Üçüncü babi fa'ala yaf'alu, mazi ve muzari'da ayni zivr qilgan. Üçüncü ölçem, üçüncü bab mazi ve muzari'da ayni qanday qilgan, zivr qilgan. Endi qaysi fiillar bunga tushadi? Fataha yaftahu, zahaba yazhabu, sa'a yas'a, yani sa'a yas'ayu aslisi, wada'a yada'u, wada'a yawda'u. Demek mazi ve muzari'da ayni nima qilgan, zivr qilgan. Bununki fiilinin mazi ve muzari'da ayni zivr qilgan fiillar fa'ala yaf'alu o'lchamga solamiz. Fa'ala yaf'alu o'lchimida o'lchinadi. Bunun alameti nima? En yekuna ayni fi'lihi meftuhan fil madi vel mudari'. Bişart en yekuna ayni fi'lihi aw lamuhu wahidan min hurufil halq. Bunun bir şartı var. Onun alameti mazi ve muzari'da fi'linin ayni nima qilgan, zivr qilgan bo'lishi. Bir şart bilan en yekuna ayni fi'lihi. Yani onun fi'lininki ayni yoki lami dengib aynin baraberlik harfi yoki lamning baraberlik harfi halq harflaridan cho birisi bo'lishi kerak deydi. O halq harflari qaysi deganda bu 6 va huruful halq 6. Halq harflar 6: hamza, ha, ha, xa, ayn, g'ayn. Mana bular halq harflari deb ataladi. Mushu 6 harfning cho'qim birisi bo'lishi kerak. Ayning baraberlik harfi yoki lamning baraberlik harfi. Masalan, fataha yaftahu. Bunda lamning baraberlik harfi halq harflari. Zahaba yadhhabu. Ayning baraberlik harfi ha, sa'a yas'a, wada'a yad'u. Demek bu şart şu. Yani ya ayning baraberlik harfi yoki lamning baraberlik harfi yuqorqi 6 harfning cho'p birisi bo'lishi kerak. Endi bunun qurilmasi cho deganda bu mutaaddiga qurilgan bo'lamdi yoki lozim bo'lmaydi deganda bu ko'pincha hollarda mutaaddi qurilgan bo'ladi. Xuddi fataha deganga o'xshagan. Fataha yaftahu bu mutaaddi fiil. Masalan, fataha zaydun, zayd ochdi. Nimani ochdi? Fataha zaydun al-baba. Zayd eshikni ochdi. Jumla to'liq qildi. Ba'zida cho lozim bo'ladi. Ko'pincha hollarda mutaaddi, ba'zida lozim bo'ladi. Masalan, zahaba lozim fiil, zahaba zaydun. Zayd ketdi. Mana bu 3-cü bab, yani sulasi mujarradning 3-cü ölçümü. 4-cü ölçümü fa'ila yaf'alu. Fa'ila yaf'alu. Yani mazida ayni zo'r qilgan, mudari'da ayni zo'r qilgan. Qaysi fiillar buni o'lchaymiz deganda, sulasi mujarrad fiillardan fariha yafrahu, alima ya'lamu, wajila yawjalu, yabisa yabyasu, khafa yakhafu. Yani esasni mu khawifa yakhwafu. Demek sulasi mujarrad bulup mazida ayni zir, mudari'da ayni zvar qilganlar bo'lsa, biz sulasi mujarradning 4-cü babı fa'ila yaf'alu babıdan deymiz. Qaysi babdan desa 4-cü babdan deymiz. Onun alameti çoğulsa en yekuna ayna fi'lihi maksuran fil madi. Onun fi'linin ayni mazida zir
va muzari'da zivara bo'lgan bo'lishi deydi. Endi buning qurilishi bu mutaaddi qo'llanadi yoki lozim bo'lma deganda litta'addiyati g'aliban. Bu o'xshashlar ko'pincha hollarda mutaaddiga masalan alima zaydun al-mas'ala. Zayd masalani bildi, alima ya'lamu degan fe'ldan chiqqan. Ba'zida lozim bo'ladi. Va qad yakunu laziman. Ba'zida lozim bo'ladi. Masalan vajila zaydun deganga o'xshagan. Vajila zaydun deganga o'xshagan. Mana bu 4-bob. Endi 5-bobi fa'ula yaf'ulu. Ya'ni mazi va muzarotda aynini muqilgan, pashi qilgan. Ya'ni mazi muzarotda ayni pashi qilgan fe'lning hammasi shu 5-bobdan. Masalan qaysi fe'llar? Sharufa yashrufu, hasuna yahsunu, wasuma yawsumu, yamuna yaymunu. Mushunga o'xshagan, ya'ni qandaq fe'l bo'lsin, sulasi mujarraddan ayni mazi va muzarotda pashi qilgan bo'lsa, 5-bob fa'ula yaf'ulu bobidan. Ya'ni uning alomati mazida uningki mazi va muzarratda uning aynini bo'lishi, pash bo'lishi. Va bina'uhu endi uningki qurilishi nima bo'ladi deganda la yakun illa lazim. Fa'ula yaf'ulu babida kelgan har qanday fe'l faqat nima bo'ladi? Lazim bo'ladi. Mutaaddichi bo'lmaydi. Masalan, hasuna go'zal bo'ldi, Zayd. Buning maf'ul ehtiyojliqmi? Yo'q. Maf'ul ehtiyojliq emas. Sharufa Zaydun, Zayd ulug' bo'ldi. Hawasuma yamuna hammasida maf'ul qanda ehtiyojliq emas. Bu yerga huruful halq 6 degan bu takror yozilib qo'yapti. Mana bu 5-bob. Mazi va muzari ikkilisida ayni qada qilgan, pashi qilgan. 6-bob fa'ila yaf'ilu. Ya'ni mazi muzari'da ayni muqilgan, zir qilgan. Uni qaysi fe'llarni mush o'lchamda o'lchaymiz deganda, masalan, ayni zir qilgan mazi muzari'da har qanday fe'l o'lchaymiz, sulasi mujarraddan, masalan, hasiba yahsibu, na'ima yan'imu deganga o'xshagan. Uning alomati mazi va muzari'da ayni qanday bo'lish, zir bo'lish. Va bina'uhu litta'addiyati g'aliban. Uning qo'lmisi nimaga bo'ladi deganda, ko'pincha hollarda mutaaddilikni bildiradi. Masalan, hasiba zaydun amran fadilan. Ya'ni bular mutaaddi ular mutaxi bu yerda ikki maf'ul o'tdi. Zayd amrni fazilatlik deb qanday qildi? O'yladi, gumon qildi. Va qad yakunu laziman. Ba'zida lozimchi bo'lib qoladi. Varitha deganga o'xshagan. Varitha yarithu. Ya'ni fa'ila yaf'ulu babin. Varitha zaydun deganga o'xshagan. Ya'ni bu yerda lozim. Sulasi mujarrad bablarninki xulasini bu yerga berdik. Sulasi mujarrad bablarning xulasi fa'ala yaf'ulu babi. Bu birinchi bab nasara yansuru deganga o'xshash fe'llar buning o'lchamiga tushadi. Ikkinchisi fa'ala yaf'ilu daraba yadribu deganga o'xshash fe'llar fa'ala yaf'alu fataha yaftahu fa'ila yaf'alu fariha yafrahu fa'ula yaf'ulu sharufa yashrufu fa'ila yaf'ilu hasiba yahsibu. Mana bu sulasi mujarrad fe'llarning bablari va misollari. Endi bugungi darsni siz tushungan bo'lsanglar, buning ko'nikmasi tuvandagi fe'llarningki babini topsizlar. Ya'ni tuvandagi fe'llarga tushadigan babni udlusqcha yozsizlar. Tuvandagi fe'llarning o'lchamlarini bayon qiling, ya'ni bablarini bayon qiling. Kataba yaktubu. Qaysi? Fa'ala yaf'ulu. Mushu bo'yicha yozsizlar. Bu oson. Navosi vaqtdoshlar, bugungi darsimiz mushu yerda oxirlashdi. Biz tasrif bablarining 35 babning 6-ni o'rganib bo'ldik. Bu 6si qaysining kitobi? Sulasi mujarrad kitobi. Endi biz buning davomini keyingi darsimizda o'rganamiz. Unda bo'lsa vaqtdoshlar, kelarki soat darsimizda ko'rishaylik. Assalomu alaykum.